Men yurakman. Men allaqachon infarkt bo'lganman. Sizlarni oldin ham ogohlantirdim, lekin ko'pchilik buni sezmaydi, e'tibor bermaydi. Bugun esa oxirgi bor aytayapman, bu belgilarni beparvo qoldirmang. Men infarkt bo'lganimni bildirgan eng asosiy belgilar quyidagilar. Birinchi belgi ko'krak qafasda bosuvchi, siquvchi yoki kuydiruvchi og'riq. Bu og'riq 20-30 daqiqadan uzoq, kuchli va uzluksiz bo'ladi. Ikkinchi belgi og'riqcha qo'lga, yelkaga, bo'yinga yoki jag' sohasiga tarqalishi. Uchinchi belgi nafas qisishi, hatto tinch holatda ham havo yetishmasligi. To'rtinchi belgi sovuq ter bosishi, holsizlik, ko'ngil aynishi va qo'rquv hissi. Beshinchi belgi yurak urishining buzilishi, bosimning keskin o'zgarishi. Agar shu alomatlardan bittasi bo'lsa ham o'zi o'tib ketadi demang. Darhol tez yordam chaqiring. Siz esa aslo harakat qilmang. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Yurak ogohlantirsa, uni eshiting. Haytgancha Salomatlik va strategik rivojlanish instituti rasmiy kanaliga obuna bo'ling.